Ali, kamera xatgacha borib turib, qatdan keyin bularga kelib olishingiz. Ketdi. Ketyapti. Sizlar jim qarab turibsizlar. Просто так uyga olib ketayotganini naqa qildinglar? Hammasi ko'rindimi qadr? Ularda ularga o'tib ketsangiz, birinchi qiziga kuyinadigan ota-ona. Ketdik. Ikkita ularga o'tasiz. Ular! To'sib qolasiz. To'sib qolasizlar. Bor. Ulan atrofida bitta aylanib bularga o'tar ekanman. O'lmayver guruman. Men qotib tura olmayman, men ketib qolishim. Ha. Sanamchi. Oy jon deb anaqa qilsang shartta tortib olaverasiz. Bu qizim anaqa o'zingni bos deb. Uzi yetorda bosa qilib, keyin kulkinglarni olaveraman. Yo'q, to'g'ri. Demak, tushundiga?